Nima uchun sizda talaffuz bilan bog'liq muammo bor? Nima uchun aynni chiqara olmayapsiz, dotni chiqara olmayapsiz yoki halarni chiqara olmayapsiz? Buni sababi balki tibbiy tomondandir. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Insonni tanasi muskullardan iborat. Tomog'imiz ham muskullardan iborat. Tilimiz ham bitta muskul. Agar siz muskullarni rivojlantirmas ekansiz, talaffuzingiz yaxshi bo'lmaydi. Muskullarni rivojlanishi uchun esa bir necha kunlar, bir necha haftalar, balki oylar vaqt kerak bo'ladi uni o'sishi uchun, rivojlanishi uchun. Ayni misolda oladigan bo'lsak, tomog'imizda kichkina bitta tilcha bor. Biz uni hiqildoq deymiz. Ana shu hiqildoq tog'ayi, o'sha muskullari cho'zilishligi uchun vaqt kerak. Ana shu cho'zilguncha bo'lgan vaqtga sabr qila olmayotganingiz uchun ayin chiqmayapti. Siz bugun urug'ni ekib, ertasiga nimaga hosil bermayapti, meva bermayapti deyapsiz. Vaqt kerak, kutishingiz kerak, sabr qilishingiz kerak. Intizom bilan har kuni kamida 5 daqiqa, 10 daqiqalab, 2-3 oylab mashq qilishingiz kerak, shundan natija beradi. Agar tezroq natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, ko'proq vaqt sarflashingiz kerak bo'ladi. Yarim soat, balki 1 soatdan shug'ullansangiz tezroq bo'lishi mumkin. Bu sizni tovushni qanchalik chiqara olish qobiliyatingizga, eshita olish qobiliyatingizga ham bog'liq. Sizda mana shunga o'xshagan muammolar bormi? Izohlarda muammo so'zini yozib qoldiring. Telegram kanalimizni havolasini yuboramiz va u yerdan siz yechim topishingiz mumkin aynan mana shu muammolaringizga.